Dedim, qil, qil. Aytmasang, birorta o'zingdan bilib shu ishni qilmaysan. Meni nima uryapsiz, dada? Bordag'ini tez kallangga skochni olib kel. Qachonlarga uchini tovasan? Topolmayapman, dada. Mana, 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 mana. Dada, paket topolmadim, yo'q ekan. Yo'q ekanmi? Yo'q. Yurchi ha? Shuncha paket nima yeb qo'yibman, buni paket bo'lmay nima? Och bo'ldingmi? Yo'q, dada, ochilmayapti. Ochilmayapti, mana, mana. Hey, odamlar bolalar borki, qo'sha-qo'sha zavod ochyapti. Magazin ochyapti. Sen bitta paketni ocholmaysan. Ha? Qachonlarga yechib bo'lasan? Tugilib qolibdi, dada. Qanaqa tugilib qolgan? Mana kurmak qilib baylangan, mana. Mana kurmak qilib baylangan. Ochadigani qani buni? Bola bitta edi, ikkita bo'ldi endi boshimga. Ochilmayapti, dada. Nimasini ocholmaysan, e bu? Bu lalaku, bu turistchalik ochib skoch mukoch izlab yurmaysan. Shunday qilasan, turistlar shunday kiygizasan. Bir razmeri ham bor. Zamonaviy texnologiyalar ishlab chiqarilgan. Namlikni ham o'tkazmaydi. Eng zamonaviy shu. Miyang tormi yo dutormi? Hech demayman shu qo'shiqda. Dada, yana nevaralik bo'ldingiz. Bunisi egzak. E, qoyili, paketni ocholmaysiz, skochni ocholmaysiz, lekin buyog'ini qoyilotasiz, ey. Mayli, хотя бы shuni yeplayapsiz-ku.